Assalomu alaykum, hurmatli briefing ishtirokchilari, qadrli hamkasblar, ommaviy axborot vositalari vakillari, shuningdek okrug komissiyasi a'zolari. Bevosita o'zingizlar ishtirok etyapsizlar, kuzatib boryapsizlar. Bugun mamlakatimizda katta muhim tarixiy kun konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha respublikamiz bo'ylab referendum bo'lib o'tyapti. Aynan mana shu jarayon Surxondaryo viloyatida ham uyushqoqlik bilan, faollik bilan davom etmoqda. Yurtdoshlarimiz, vohadoshlarimiz referendum uchastkalariga borib, o'z xohish irodalarini emin, erkin bayon etmoqdalar, belgilab kelmoqdalar. Aynan shu daqiqalargacha viloyatimizda referendum jarayonlarining borishi to'g'risida bugun sizlarga axborot berish uchun briefingimizda 9-chi Surxondaryo okrug komissiyasi raisi Xo'jaqulov Abdusalom Pardayevich shu jarayon haqida hozir ma'lumot berib o'tadilar. Marhamat, hozir so'z navbatini ularga berasiz. Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari xodimlari, qadrli brifing ishtirokchilari. Bugun soat 8:00 da 9-chi Surxondaryo okrugi hududidagi 860 ta referendum uchastkasida ovoz berish jarayonlari bayramona kayfiyatda boshlandi. Okrug bo'yicha ovoz beruvchilarning umumiy soni 1,422,129 nafarni tashkil etmoqda. Soat 18:00 holatiga ko'ra okrug hududidagi uchastkalarda 1,173,256 nafar yurtdoshimiz yoki ro'yxatga olingan ovoz beruvchilarning 82,5% referendumga qo'yilgan masala yuzasidan o'z munosabatini bildirdi. Okrug hududidagi referendum uchastkalarida fuqarolarning ovoz berishida ishtirok etishi uchun barcha sharoit va imkoniyatlar yaratilgan. Ayrim sabablarga ko'ra uchastkaga kela olmaydigan fuqarolar uchun ovoz berish ularning istagiga ko'ra yashab turgan joyida tashkil etilmoqda. Ko'zi ojiz fuqarolar ovoz beradigan uchastkalarga yetarli miqdorda Braille alifbosidagi byulleten yetkazib berildi. Uchastkalardagi ovoz berish jarayonlarini siyosiy partiyalar va mahalla fuqarolar yig'inlarining 5160 nafar vakillari bevosita kuzatib bormoqda. Okrug hududidagi jami 860 ta referendum uchastkalarining 685 tasi umumiy o'rta ta'lim muassasalarida, ya'ni maktablarda, 58 tasi kollej, litsey va texnikumlarda, 13 tasi mahalla fuqarolar yig'inlari binolarida, 19 tasi tibbiyot muassasalarida, 7 tasi oliy o'quv yurtlari binolarida, 25 tasi davlat tasarrufidagi tashkilot va korxonalarda, 9 tasi adliya va davlat xizmatlari binolarida, 24 tasi sport va madaniyat markazlari binolarida, 16 tasi harbiy qismlarda, 4 tasi tadbirkorlik subyektlari binolarida faoliyat olib bormoqda. Uchastkalarda ovoz berish kech soat 20:00 gacha davom etadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.